Do'stlar, bugungi video roligimiz orqali shok xabar yetkazmoqchiman. Bu marketplace sohasiga kirmoqchi bo'lgan va kirib dastlabki qadamini bosayotgan kuzatuvchilarimizga bag'ishlanadi. Biz analitik servisimiz yordamida bir xil tovarni ikkita prodaves, ya'ni professional prodaves va novichok prodaves orqali misol tariqasida videorolik ishladik. Bu yerda xato kamchiliklarni ko'rsatdik va nimalarga e'tibor berishinglar kerak va qaysi kategoriyalarga, qaysi poiskovый zaproslarga, ya'ni qaysi detallariga ko'proq e'tibor berishinglari, nimalarni hisobga olib bu sohaga kirishinglar haqida rolik ishladik. Sizlardan iltimos qilib qolardim. Videolar agar sizlarga to'g'ri ma'lumot bera olayotgan bo'lsak, qiziq deb hisoblayotgan bo'lsanglar, albatta like tugmachasini bosib va podpiska bo'lishni unutmanglar. Soha haqida juda ham ko'p ma'lumotlarimiz bor, sizlarga yetkazib berishimiz kerak. Buning uchun sizlardan talab qilinadigan narsa faqatgina podpiska va like tugmachasini bosib qo'yinglar. Bu bizga motivatsiya bo'ladi, ya'ni ham ko'proq sizlarga videorolik ishlashimizni, ya'ni ko'proq ma'lumot berishimizga bu sabab bo'ladi deb hisoblayman. Mana do'stlar, sizlarga hozir ikkita bir xil kartochka tovarni tanlab oldik. Sizlarga misol tariqasida ko'rsatish uchun bu sotuvchilarni umuman tanimayman ham, faqat sizlarga to'liqroq tushuncha bo'lish uchun, ya'ni bu platformalarda ichki analitikaga qanday e'tibor berish kerak va ikkita bir xil mahsulotni sotayotgan ikkita sotuvchi, professional sotuvchi va novichok, ya'ni yomon sotuvchi bilan yaxshi sotuvchini farqlarini qo'limdan kelgancha tushuntirib berishga harakat qilaman va nimalarga e'tibor berishlariga maslahatlar berib boraman. Demak, birinchi tanlagan mahsulotimiz bu futbolka, bazaviy xlopka однотонная. Nimaga aynan futbolkani tanladim? Chunki hozir futbolka sezoni boshlanyapti. Atrofimdagi tanishlarim, ya'ni novichoklar, ko'pchilik mendan maslahat so'rayotganlar futbolka sotmoqchi bo'lishyapti. Nimaga aynan futbolka? Chunki birinchidan sezon kelyapti va hamma futbolka kiyadi. Lekin bu nisha, ya'ni futbolka nishasini men hozirda yangi sotuvchilarga hech qachon maslahat bermagan bo'lardim. Sababini videoni oxirigacha ko'rganinglardan keyin o'zingizlar tushunib yetasizlar. Demak, birinchi bo'lib tanlagan mahsulotimiz bu futbolka bazaviy single kategoriyasi, mana 440 rubl va однотонная futbolka. Bu artikul tovari. Xo'p, bu birinchisi, bu yomon prodavesimiz. Keyingi prodavesimiz bu professional prodaves, ya'ni bu ham futbolka однотонная. Bu artikuldagi sotuvchimiz, ya'ni mahsulot artikuli va 100 ming martadan oshiq sotilgan. Nargi sotuvchimiz bo'lsa, atiga 10 martadan oshiq sotilgan mahsulotini. Demak, professional prodavesimiz 450 rubl, даже novichogimizdan, ya'ni yomon prodavesimizdan 10 rubl qimmatroq sotyapti, lekin baribir ham bu insonni mahsuloti juda ham ko'p sotilyapti. Demak, birinchi sabablaridan e'tibor beringlar. Hozir sizlarga vizual analiz qilaman, keyin analitik servisim yordamida ichini kuchliroq analitika qilib beraman. Birinchi vizual analitikada e'tibor beringlar. Bu yomon prodavesimiz, yaxshi sotolmayotgan prodavesimiz birinchi bo'lib qilgan xatosi, kartochka tovar to'ldirayotganda bu inson videorolik qo'ymagan, ya'ni mahsuloti haqida realniy taassurot qoldirish uchun ozginagina bir 20-25 sekundlik videorolik qo'yish kerak edi. Men maslahat berardim, 30 sekundlik hatto bir videorolik qo'yish kerak. Birinchi bo'lib sababi, biza sotuvchilar o'zimizni покупательlarimizni biza shu tovarimizni, shu artikuldagi tovarimizda 25 sekunddan oshiq ushlab tura olsak, bizni mahsulotimiz yana ham teparoqda ko'rsatiladi. Ya'ni Wildberries platformasi tushunadiki, bu artikuldagi mahsulot odamlarga qiziq, даже sotib olmasa ham, ya'ni qiziq, odamlar 25 sekunddan oshiq vaqtini sarflab bu artikuldagi tovarni ko'ryapti. Demak, biz buni ko'proq reklama qilib berishimiz kerak degan ma'noda platforma avtomatik ravishda sizning mahsulotingizni ko'proq ko'rsatib beradi. Endi e'tibor bering, bu videorolik qo'ymagan va bu birinchi xatosi. Ikkinchi xatosi, infografika bilan foydalanmagan. Ya'ni infografika deganda bu suratlarini yoniga ma'lumotlar, yozuvda ma'lumotlar qo'shib ketishi mumkin edi va reklama joylashtirish kerak edi va
sotib oluvchilarga ko'proq informatsiya berib, tovarini yaxshi taraflarini aytib, sotib olishlik qobiliyatini oshirish mumkin edi. Endi xuddi shunga misol tariqasidagi mana professional prodavesimiz kirib ko'ramiz. Mana e'tibor beringlar. Bu professional sotuvchimiz videorolik joylashtirgan, ya'ni emotsiya beryapti sotib oluvchilarga, ko'ryapsizmi? Bu videorolik orqali bu futbolka ham ayol kishiga ham erkak kishiga to'g'ri keladi. Ya'ni faqat murskoy emas degan ma'noda. Ya'ni bu ma'lumot bilan, videorolik bilan ham o'zida sotib oluvchini ko'proq o'xshab qolyapti, hamda shunday informatsiya beryaptiki, bu futbolka ham murskoy ham женский ketsa bo'laveradi. Ya'ni bu savdosini oshirishga to'g'ridan to'g'ri ta'sir qiladi. Keyingisi infografika. E'tibor beringlar, futbolkani rasmi va albatta yonida infografika ketyapti. Ya'ni organicheskiy хлопок, ya'ni plotность 180 gramm, bu juda ham yaxshi ma'lumot. Ya'ni tkань yaxshi degan ma'noda. Toza paxtadan qilingan, bazaviy model, razmerlarimiz juda ham ko'p deyapti va разнообразные цвет оттенков. Xullas, svetlarimiz ham ko'p deyapti. Ya'ni bu oq futbolkaga qo'shib boshqa futbolkalarni reklama qilib ketyapti. Tushunyapsizlarmi? Bu ham, yana ham bu prodavesni savdosini oshirishga ta'sir ko'rsatadi. Ya'ni infografikaning kuchi aslida shu yerda. Va e'tibor bergan bo'lsanglar, razmerni rad qilgan sotib oluvchilar razmerni radini qidirib o'tirmaydi-da, yana ham tushunarli bo'lish uchun mana infografika orqali razmerni rad qilgan, juda ham to'g'ri ma'lumot bera olgan odamlar surat orqali asosiy ma'lumotlarga ega bo'ladi va mahsulotni sotib olishlik qobiliyati yana ham oshadi. Xo'p, bu dastlabki vizual analizimiz edi. Farqi bu prodaves bilan narigi prodavesimiz. Endi ichki analizga kiramiz. Analitik servis market guru yordamida. Demak, biz buni artikulni skopировать qilamizda va analitik servisimizga kiramiz. Bu bizning analitik servisimiz market guru. 117 kun пока nimamiz tarifimizga pul to'langan. Endi shuncha ichida imkoniyatlari bor, ya'ni shuncha отделlardan foydalanishimiz mumkin. Bidder отделi bu bizning mahsulotimizni effektivniy reklama qilib beradi, bu kartochkamizni redakировать qilib beradi, общая аналитика, поставка, finansiy pozitsiya, lenты. Xullas kalom juda ham ko'p imkoniyatlarga ega bo'lgan analitik servis. Bizga hozir foydalanadiganimiz bu analiz bu artikul. Ketdik. Hozirgi novichok prodavesimiz, ya'ni yomon prodavesimizni analiz qilamiz. Ketdik. Demak, brend nomi 6 stolik nomlanadi o'sha futbolka. Endi e'tibor berishinglar, birinchi bo'lib e'tibor berishinglar kerak bo'lgan joyi bu 1 oylik oborotini, ya'ni 1 oyda 6800 rubl bo'lishi qilyapti va 14 shtukini sotyapti. Bu yaxshi ko'rsatkich deb hisoblamaymiz, sabab keyingi prodavesimiz bilan solishtirganda tushunib olasizlar. Xo'p, demak, skladlariga tushamiz. Ya'ni bu prodavesimiz bu mahsulot bo'yicha nechta sklad bilan ishlayapti? E'tibor bering, atiga Kaledina, asosan Kaledina bilan ishlayapti. Bu elektrostal, bu ham Moskovskiy oblastidagi Moskva skladlari hisoblanadi. Burada bir shtuk bu отказ bo'lgan tovarimiz ash elektrostalga borib qolgan, ya'ni bu sklad bilan ishlamayapti o'zi, просто mahsulot borib qolgan, отказ bo'lgandan keyin yaqinroq skladga olib borib qo'yadi. Demak, buni yana bir xatosi, faqatgina bitta sklad bilan ishlayapti. Bu inson 424 shtuk tovarini Kaledinadan ushlab turibdi hozircha qolgani. Shuni o'rniga bu mahsulotning hachab 100 tasini yoki 200 tasini Sankt-Peterburgga yoki 100 tasini Sankt-Peterburg, 100 tasini Novosibirskka jo'natganda skladlariga bu kattaroq region axlat qilgan bo'lardi va platforma yana tushunardiki, bu sotuvchi kattaroq axlatga ega bo'lganligi uchun ko'proq joyda reklama qilib berardi. Shu sababli savdosi yana oshishi mumkin edi. Demak, bu birinchi общий informatika bo'yicha analizimiz. Xo'p, endi kategoriya bo'yicha analiz qilamiz. Kategoriya bo'yicha, ya'ni 0 tadan, to есть 4 tadan 0 ta kategoriya. Demak, birinchi sizlarga kategoriya bo'yicha ma'lumot berib qo'yay, tushunmaydiganlar bo'lishlari mumkin. Insonlar asosan sotib oluvchilar mahsulot sotib olayotganda platforma orqali 70% dan oshig'i poiskoviy zapros orqali sotib oladi. Ya'ni ma'lum bir qismi kategoriya orqali sotib oladi. Ular qanaqa insonlar? Bular platformani ochadi, bu 3 ta nuqtaga kiradi. Xo'p, bu yerdan mashinamga kiradi. Mashinamga kirgandan keyin buning ichidan mana futbolkani topadi. Uning ichidan yana xullas parametrlarini belgilab turib sotib oladiganlar mana bu
kategoriya hisoblanadi. Mana shu yerda mahsulot ko'rinsa, kategoriyaga tushgan bo'ladi. Bu bizda bitta kategoriya bo'yicha ko'rdik. Endi bu inson, bu sotuvchi, yomon sotuvchimiz 4 ta kategoriyadan birortasida hali rezultat ko'rsatmagan, ya'ni 4 ta kartochka tovar to'ldirayotganda, SEO optimizatsiya qilayotganda 4 ta kategoriyaga yaqinlasha olgan, lekin birortasidan hali rezultat ko'rsata olmagan. Bu 0 rezultat hisoblanadi. Ya'ni bu kategoriyaga tushmadi hali tovari. Tushgan bo'lsa ham samoviy orqali yoki reklama orqali bu kategoriyalarni ishlata olmadi degan ma'noda beradi. Xo'p. Endi keyingi analiz qilishimiz kerak bo'lgani poiskoviy zaprosi, ya'ni poiskoviy zaprosga e'tibor beringlar. Poiskoviy zapros bu asosiy bizga konversiya olib keladigan joy hisoblanadi. Ya'ni sotib oluvchilar poiskga kiradida yozadi. Futbolka однотонная или футболка белая. Вот, допустим, bu bitta poiskoviy zapros hisoblanadi. Shu orqali poisk berganda mahsulot kelib chiqish kerak, mahsulotda ko'rinish kerak bo'ladi. Xo'p. Bu poiskoviy zapros orqali. Demak, e'tibor beringlar. Bu insonni, bu yomon sotuvchini poiskoviy zaproslari kartochka tovar to'ldirganda, описание yozganda, SEO optimizatsiya qilganda atiga 180 ta so'zdan foydalangan, ya'ni poiskoviy zapros so'zdan, lekin undan atiga 13 tasigina ishlayapti. Ya'ni 13 tasigina foydalanib insonlar mahsulot sotib olyapti. Yoki bo'lmasam atiga bir katta торговый sentrda yoki butun Rossiyani olib qarasak, atiga 13 ta magazinida bu inson mahsuloti ko'rinyapti degan ma'noda beradi. Ya'ni bu poiskoviy zapros so'zlar, ya'ni belaya futbolka yoki futbolka belaya, bular ikkita alohidadan poiskoviy zapros so'z hisoblanadi. Yoki bo'lmasam belые futbolki, bu ham alohida, ya'ni harflari boshqaligi uchun boshqa poiskoviy zapros hisoblanadi. Ya'ni bazaviy futbolki bu boshqa so'z, futbolki belые, bazaviy futbolka однотонный. Ya'ni xuddi shunaqa so'zlardan bu inson 180 tasidan foydalanib, atiga 13 tasidan rezultat ola olyapti. Bu birinchi yomon prodavesimiz rezultatlari edi. Esdan chiqmasligi uchun men o'zimga daftarga yozib oldim. Endi hozir biz professional prodavesimizni artikulini analiz qilib ko'ramiz. Ketdik. Demak, общая informatsiyadan boshlaymiz analitikani. Hozir internetimiz yaxshi ishlamayapti. Xo'p, ketdik. Demak, brend Uskotton, bu Uskotton umuman trikotaj mahsulotlari bo'yicha, futbolka temalari bo'yicha nomer 1 hisoblanadi. Juda ham katta оборотga ega va ishlash strategiyasi juda ham kuchli. Endi e'tibor beringlar. Bu professional prodavesimizni 30 kunlik оборот emas, bu vыручкасы 19.116.280 rubl. Bu juda ham yaxshi rezultat. E'tibor beringlar. Bir dona mahsulotni, bitta svetini, bitta razmerini, ya'ni 43.785 shtuk sotyapti 30 kun ichida. E'tibor bering. Juda ham zo'r rezultat. Ya'ni bitta futbolkasini orqasidan 19 million vыручка qilayotgan inson hisoblanadi. Xo'p. Endi skladlari bo'yicha bu inson zapaslari juda ham ko'p. 9000 tadan oshiq sklad ostatkalari bor va e'tibor beringlar, nechta sklad bilan ishlayapti bu inson. Shusharida 459 ta, Elektrostalda 104 ta, Yekaterinburgda ham bo'lgan, lekin hozir tugab qolibdi. Beloy Stolbida yo'q, Kaledinada 3000 ta, Krasnodarda 2300 qancha ham, Beloydachada 2 shtuk, Astana, Podolsk, Kazanda ham mana 1579 ta, Aleksino. E'tibor beringlar, nechta sklad bilan ishlayapti bu prodavesimiz. Bu prodavesimiz butun boshli Rossiyani ahvat qilgan, ya'ni не только Rossiya, butun boshli SNGgacha, ya'ni ahvatini kuchaytiryapti. Ya'ni juda ham regionlar bo'yicha ahvatini juda ham oshirgan. Shu sababdan platforma tushunyaptiki, bu sotuvchimiz juda ham budjeti katta va butun katta regionlarda ahvat qila oladi va shu sababdan platforma avtomatik ravishda bu inson mahsulotlarini juda ham ko'p joyga reklama qilib beradi. Ya'ni buni yana bitta eng katta pluslardan biri bu regionlar bilan, boshqa skladlar bilan ham ishlayotganligi. Xo'p, keyingi buni plus tarafi kategoriyada.
oldingi videomda kategoriyani tushuntirib o'tdim. E'tibor beringlar. Yomon prodavesimiz 4 ta kategoriyadan birortasiga ham tushunmagan. Bu prodavesimiz 9 ta kategoriyaga kira olgan va 9 ta kategoriyada ko'rinyapti. Ya'ni 9 ta kategoriya orqali insonlar sotib olyapti. Bu juda ham zo'r rezultat. Bitta futbolka uchun. Ya'ni toplarda top 1da 66% dollar rinkini olyapti, top 5da, top 10da, har bitta topda anchadan o'zini dollar rink, даже top 10da 100% dollar rinkni olyapti. Kuchli, juda ham kuchli strategiya bilan ishlayapti. Xo'p, endi yana eng asosiy savdomiz ta'sir ko'rsatuvchi bu poiska zaproslari. E'tibor bering. 1468 ta poiska zapros ishlayapti degan. Ya'ni 1468 xil so'zni yozsangiz, shu insonning tovari ko'rinadi va 1468 xil so'z orqali insonlar уже bu odamning mahsulotlarini sotib olishyapti. Juda ham kuchli. Reklama bilan yaxshi ishlagan va samoviy kuplarni to'g'ri qila olgan, konversiyasi kuchli bo'lganligi uchun bu insonni poiska zaproslari juda ham kuchli va e'tibor bering, 1922 ta poiska zapros orqali bu insonni mahsulotini topishingiz mumkin. Juda ham kuchli prodaves va analitikasiga e'tibor bergan bo'lsanglar, millionlab bitta tovar orqasidan 19 million yurish qilyapti va bitta tovarda 43758 marta sotiladi. E'tibor bering, bir oy davomida juda ham zo'r rezultat. Xo'p, endi bu videomiz agar sizlarga yoqqan bo'lsa, sizlar uchun kerakli va foydali ma'lumot bera olgan bo'lsak, albatta xizmatlarimizga yarasha like tugmachasini bosib va podpiska bo'lib qo'yinglar. Sababi agar bu sohaga qiziqayotgan bo'lsanglar, bundan ham yaxshiroq, bundan ham ko'proq, bundan ham foydaliroq bo'lgan ma'lumotlar berib boramiz bu kanalda. Va albatta kommentariya yozishni unutmanglar. Keyin yana yaxshi bir taklif. Agarda hozirda sizlar nauchok, ya'ni yangi sotuvchi bo'lsanglar yoki mahsulotlarni kuchli analiz qilmoqchi bo'lsanglar, mahsulotlarni artikulini shu video tagiga kommentariya yozib qoldiringlar. Biz u artikuldan analiz qilib, sizlarning eng konkurentlar bilan misol tariqasida ko'rsatib, xato va kamchiliklar ko'rsatib va kelasida qanaqa qilib savdolarni oshirishingiz mumkinligi haqida kerakli maslahatlar beramiz, tajribamizdan kelib chiqqan holatda. Keyin yangi sotuvchilarimiz, ya'ni sezon, hozir futbolka sezon kelyapti, kelinglar futbolka sotamiz yoki bizni o'zimizni tanish seximiz bor yoki o'zimiz ishlab chiqarishimiz mumkin degan sotuvchilar bo'lishi mumkin. E'tibor beringlar, futbolka temasida, ya'ni однотонный белый futbolka temasi juda ham sezon har doim sotiladi, lekin sotuvchilar soniga e'tibor beringlar va bunaqa gigant prodaveslar soniga e'tibor beringlar. Bularga yaqinlashinglar uchun qancha budjet talab qilishini o'zingizlar hisoblab chiqinglar. Qancha skladlar bilan ishlashinglar kerak, qancha zapas kerak tovarlar uchun. Reklama platformalaridan qancha ko'p foydalanishinglar kerak. Shu sababli o'ylanib kiringlar. Futbolka temasiga даже o'zim 1-2 yildan beri savdo qilayotgan bo'lsam ham haligacha kirmayman. Sabab bunga juda ham katta usul, juda ham katta ko'p vaqt va juda ham katta mablag' budjet talab qiladi. Shuning uchun albatta maslahatlashib, analiz qilib bir mahsulotga kirishinglarni xohlardim. E'tiborlar uchun rahmat. Sizlar bilan men Akrom Jo'raboyev. Kanalimizni kuzatib boringlar, podpiska bo'lishni unutmanglar. Mana do'stlar, bugungi video roligimiz o'z nihoyasiga yetdi. Albatta videoni oxirigacha ko'rganlarga rahmat. Sizlardan iltimosimiz podpiska tugmachasini bosib qo'yinglar. Sababi bizda 5000 dan oshiq ba'zi videolarimiz ko'rilyapti, lekin podpischilarimiz soni juda ham kam. Va like tugmachasini bosinglar. Bu biz berayotgan ma'lumotlarimiz sizga o'xshagan shu sohaga qiziquvchilar yoki shu sohaga kirib endi ilk qadamini boshlayotganlarga juda ham foydali bo'ladi deb hisoblaymiz. Qaysidir ma'noda sizlar ham hissa qo'shishinglar mumkin. Shuning uchun podpiska bo'linglar va like tugmachasini bosib qo'yasizlar. Rahmat.